odamlar bilan muomalamizda jamiyat bilan qilgan muomalamizda taqvo qilishimiz bizni ollohning roziligiga olib boradi mana hayotda muammo juda judayam ko'p siyosiy muammo iqtisodiy muammo ijtimoiy muammo e, sixiy salomatlikka taalluq muammo hammasichi bitta arqonga baylasa bo'lar ekan sababi bitta ekan bitta arqonga hammasini tortib qo'ysa bo'lar ekan bu odamlarni hamma de mushkulalari deyarli de hamma de mushkulalari o'ziniki bo'lmagan narsani olmoqchi bo'lganligidan kelib chiqar ekan o'zi haqli bo'lmagan narsa emas bo'lgan narsani qo'lga kirataman degan paytda mushkulalar kelib chiqar ekan haq egalarini haqqini berishni xohlamaganda mushkula kelib chiqar ekan o'ziniki bo'lmagan narsani olish va haqlarni egalarga bermaslik demak bolamizga yoshligidan hamma muammolardan qutulish yo'lini o'rgatmoqchi bo'lsak aytaylikki o'zingniki bo'lmagan narsani olma haq egasini haqqini ber ya'ni nima qil nima qil taqvo qil taqvo qil ehtiyot bo'l nimadan ollohni g'azabidan ollohni norozi qiladigan ishdan ehtiyot bo'l to'g'rida to'g'rida masalan yo'lga moshinani qo'yib qo'yyapsizlar sizniki emas u yerga moshina qo'yish sizni haqqingiz emas u ketdi проблема orqasiga bittasi qo'ydi qo'ydi oshunga borib taqalyaptimi sizniki emasda bu yerga qo'yish sizni haqqingiz yo'q bu yerga qo'yishlikka bu ko'chani haqqi ko'chani haqqini bermasdan ol mushkula demak farzandingizga yoki siz ta'lim berayotgan shogirdingizga birinchi o'rinda ollohdan taqvo qilishni o'rgating ollohni hududida to'xtashlikni o'rgating bu narsa harom bunisi emas bundan ehtiyot bo'l agar shunday qilinsa albatta xayriyat bo'ladi endi mana shu haq egalarini haqqini bermaganlar o'ziniki bo'lmagan narsalarni o'ziniki qilib olganlarni oqibati nima bo'layotganligini hayot hammamizga ko'rsatib turibdi haddidan oshganlar o'ziniki bo'lmagan narsani olganlar haq egalarini haqqini bermaganlarni nima oqibat topayotganligini hayotda ko'rib turibmiz agar odamlar bilan qilayotgan muomalamizchi pala partish bo'lsa dastursiz qonunsiz manhasiz programmasiz bo'lsa odamlarni o'rtasida muammolar to'lib toshib ketadi ollohdan qo'rqish degan dastur asosida bo'lishi kerak bir birimiz bilan qilayotgan muomalamiz masalan odamlar ollohdan qo'rqmay bir biri bilan muomala qilsa o'rtasida albatta mushkullar kelib chiqadi sotma sot yurishadi ona sotga beradi u sudni hukmiga rozi bo'lmayda o'zi ikkita odam u muomalasini kelishib olsa bo'lardi ollohdan qo'rqishlik asosida bittasi o'lib ketguchcha bu sotma sot ketaveradi vaqti ketadi moli ketadi umri ketadi agar bir birimiz bilan qilayotgan muomalamizni taqvo hal qilsa o'rtamizdagi muomala taqvo asosida bo'lsa bitta domla bilan hal qilib qo'ysa bo'ladi yani endi bu mo'minlarga tegishli narsa mo'minlarga tegishli narsa nimaga odamlarni orasida shunaqa muammolar ko'p bo'ladi javob aniq ollohni manhajidan chiqib ketgan ular ikkilanmay aytsak bo'ladi yer yuzida bir mushkula borki buni sababi gunoh olloh aytyapti nima musibat kelsa boshinglarga qo'linglar bilan qilgan ish tufayli keladi qaytarib aytamiz boshingga qanaqa mushkula kelgan bo'lsa o'zing qilgan ish gunoh tufayli bo'ldi yunus alayhissalomni baliq yutib yubordimi yutib yubordi nimaga yutib yubordi ollohdan ruxsatsiz